Imom namoz o'qiyotganda orqadagi jamoat qaytarib tursa bo'ladimi? Sura Fotihadan boshqasini yo'q. Sura Fotihadan boshqasini qaytarmaydi. Shuni ham bizning mazhabimizda jim tursin deyilgan, iqtido qilgandan keyin. Allohu akbar. Endi o'rganayotgan odam bo'lsa alhamduni o'qisa bo'ladi, u yog'ini o'qilmaydi, boshqa suraga qo'shilmaydi. Ijaraga berilgan uy va avtomobildan olingan pul qanday pul? Halol pul. Halol pul. Molingizni ijaraga berdingiz, foydalanyapti, pulini beradi, olasiz. Mashinani ham, uyni ham. Unga shak shubha qilib o'tirmang. Qon chiqsa tahorat buzilish haqida tushuntirib bering. Ro'za ochiladimi? Qon chiqib oqsa, qon shunday chiqdi, to'xtab qoldi. Sinmaydi. Oqdi. Qon oqdi, tahorat sinadi. Ro'zaga hech qanday daxli yo'q buni. Chiqqan narsa ro'zani sindirmaydi. Kiradigan narsa sindiradi ro'zani.